Ya. Iltimos, jim yotinglar. Nimaga buncha shovqin qilasizlar? Qo'shni xonadagi bemorlar ustinglardan arz qilishyapti. Voy, biza shovqin qilmadik. Man bosh shifokordan gap eshitib qolishim mumkin. To'g'ri tushuninglar, iltimos. Xo'p. Bemalol borib uxlaylik. Biz shovqin qilmasdan jim yotamiz, xo'pmi? Xo'p, shovqin qilmanglar, xo'p? Qarachi, yana boshqa palataga, boshqa xonaga kirib ketib qolmasin. Yaning esingdami? Nima qildim? Meni o'takamni yorib. Hey, men seni zo'rg'a tinchitib uxladim. Haligi, man o'zi uyqumda gapiradigan odatim bor. Shu ba'zi-ba'zida shunaqa alahsirab turaman. Rostini ayting. Mani ko'rib qo'rqib ketmadingizmi? Qo'rqib ketdim. Baqirganingda, to'g'risi, yuragim yorilib. Elini ver.